Detektif Tillayev yana bitta qurbon. Bu 5-inchisi. Bu safar xotin xat qoldiribdi. Xat? Ha? Bu ajdarho yulduzi. Stilancha partiya ajdarho variantida kelib chiqqan. Ha, xuddi o'zi. Detektif Tillayev. Jim. Men voqeani qanday bo'lganini tasavvur qilishim kerak. Ko'p xatoliklar oqibatida detektor katagidan mot olgan. Lekin sababi? Sababi oddiy. Qurbon italiyalik va u italyancha partiya o'ynashni yaxshi ko'rgan. Men detektiv Tillayev, debyut darslarini 3 yilda kuzatib bordim. Debyutda og'ir sipohlarni chiqarish oqibati. Assalomu alaykum shaxmat sevar do'stlar, ikkinchi darsimizni boshlasak bo'ladi. Bugungi darsimizda ikkita master o'rtasidagi jangni ko'ramiz. Tolush Alatırtsev, Tolush oqlardan, Alatırtsev qoralardan. E4 E5, F4 shoh gambiti. D5 qabul qilinmagan shoh gambiti. E4 farzand D5. Ushbu yurish katta xato. Odatda masterlar unaqa xatoga yo'l qo'ymaydi. Uni o'rniga esa E4 yoki EF yurishi mavjud. Farzand D5 orqali qoralar og'ir sipohni chiqardi. Ot C3 bir yurishda ot o'yinga kirib, farzandga hujum qilyapti. Farzand E6, farzand chekindi. FE farzand E5 shoh, shoh bo'lyapti, albatta himoyalanishimiz kerak. Fil E2. Fil G4 kichkina tuzoq desak ham bo'ladi. Ushbu filni urish albatta xato. Negaki ochmas va mavjud bo'lmagan yurish hisoblanadi. D4 birinchi darsimizda ham piyoda bilan markazni egallash haqida gapirib o'tgandik. Farzandga hujum, farzand E6. Endi esa savol do'stlar, rokirovkani qaysi tarafga qilishga tayyorlanishimiz kerak? Kichkina rokirovkami yoki uzun rokirovkami? Albatta, uzun rokirovka. Negaki ot F3 ga chiqsa, qoralar shunchaki fil F3 uradi va biz piyoda bilan urushga majbur bo'lamiz. Bu esa kichkina rokirovka qilganimizda shohimiz ochiq bo'ladi. Uning o'rniga esa farzand D3. Ushbu yurish rokirovkaga tayyorlanyapmiz. Undan tashqari shoh qo'yadiganlar uchun farzand B5 yurish kelyapti. Uni orqali esa ikki yoqlama zarba va piyodaga ham hujum qilamiz. Qoralar ushbu yurishga yo'l qo'ymasligi uchun C6 yuradi. Fil F4 rokirovkaga bitta yurish qoldi. Ot F6 rokirovka va oqlar deyarli debyutni tugatishdi. Fil E2 ushbu yurish xato, uning o'rniga esa fil E7 yurish qilish kerak edi va tezda shohni bekitish kerak edi. Ot E2, fil D6. Qoralar sipohlarni almashmoqchi. Albatta, bu qoralarning foydasiga. Negaki hozir debyutda ancha qop ketgan va biz o'yinni kulminatsion joyiga keldik do'stlar. Ushbu vaziyatda yurishni topinglar. Topdinglarmi? Albatta. D5 markazdagi zarba raqibni shohini ochish kerak. Qoralar tezda rokirovka qilmoqchi edi va keyinchalik esa balkim sipohlarni almashtirib durangga qochish niyati bor edi. Lekin D5 dan keyin ular nimadir qilishga majbur. Shu vaziyatda ot D5 yoki CD yurishlari ham mavjud. O'yinda esa ot D5 yurildi.
Keling, boshqa yurishlarni ham ko'rib chiqsak. Aytalik, CD urilsa, ot B5 filga hujum qilyapmiz. Fil shunchaki qochib qo'ysa, Y7 katagiga, unda ot C7 orqali 2 yoqlama deymiz-u, lekin bu vaziyatda 3 yoqlama zarba bo'ldi. Ot ham shohga, ham farzinga, ham ruhga hujum qiladi. Xo'p, bu tushunarli. Bu kichkina lavushka desak ham bo'ladi. Uni o'rniga fil F4 urilsa, ot F4 farzinga hujum, farzin qochgandan keyin esa aytalik B6 katagiga ruh H1 orqali shoh beramiz va endi esa bilamizki shoh bo'lganda rokirovka qilish mumkin emas va shoh qochsa bu esa vaziyat ancha yomonligini ko'ryapmiz. Keling qaytamiz. CD ni o'rniga farzin D7 yurish ham mavjud. Farzin D7 ga oqlar fil D6 turadi. Farzin D6 ga DC. Eng qizig'i farzin ushbu vaziyatda piyodani ursa bir yurishda mot. Farzin D8 mot. Eng qizig'i farzin bilan piyodani urilsa bir yurishda oqlar mot qo'yishadi. Xo'p, farzinda 3 yurishi bor albatta. Unga esa oqlar juda chiroyli yurish. CB shunchaki piyodani uramiz va keyingi yurishda oqlar farzinga chiqmoqchi. Eng qizig'i ruhni urib. Farzin E3 shoh, qoralar farzinni qutqardi. Lekin yangi farzin bo'lish uchun to'sqinlik qila olmaydi. Farzin E4 ga kelish iloji yo'q. Ot E4 ga qarab turibdi. Va aytalik, rokirovka yurishiga shunchaki ruhni urib yangi farzinga aylanamiz. Shaxmatda shun bilan go'zal, shun bilan chiroyli har bir piyoda farzinga aylanishi mumkin. Kelinglar do'stlar, yana ushbu vaziyatga qaytsak. O'yinda esa ot D5 urildi. Ot D5, CD va kuchli yurish, farzin G3. Nega ushbu yurish kuchli? Birinchidan H2 B8 diagonalida farzin hozir yordam beryapti filga. Undan tashqari G7 piyodasiga ham bosim qilyapmiz. Aytalik, qoralar farzin E2 ursa, unda ochmas. Ruh E1 va farzin tutildi. Fil F4, ot F4, ot farzinga hujum qilyapti. Farzin H6 ga esa ruh H1 shoh. Shohga albatta hozir juda noqulay. Birinchidan rokirovka yurishi yo'q. Shoh D8 yoki D7 yurishlarga ruh D5 shoh bo'ladi va shoh juda ko'p aylanishga majbur bo'ladi. O'yinda esa shoh F8 yurildi. Unga esa tez mot olishdi. Farzin A3 shoh, shoh G8 va ruh E8dan keyin mot. Kelinglar do'stlar, xuddi shunga o'xshash partiyani ko'rsak. E4 D5, E4 farzin D5, ot C3. Ushbu vaziyatda ko'p yosh shaxmatchilar farzinni C6 ga yurishgan. O'zim ham raqibimni xuddi shunday ushlaganman. Fil B5 va ushbu yurishdan keyin farzin tutildi. Farzin endi hech qayerga qocha olmaydi, chunki ochmas. Farzin B5 ga esa ot B5. To'g'ri, farzin C6 ga o'xshagan yurishlarda har doim ham raqib qilmasligi bu aniq. Aytalik, shoh berishi mumkin. Farzin E5 shoh. Fil E2, fil G4. Vaziyat o'xshashmi? Eslayapsizlarmi? Albatta, D4, farzin E6 va farzin D3 yoki D5 yurishlari mavjud. Farzin D3 ga ham C6 yurilsa, fil F4 va oqlar xuddi shu, deyarli xuddi shu partiyani yana ko'rsatishi mumkin. Xo'p, o'yinni boshida albatta og'ir sipohlar chiqarish haqida aytib o'tgandik. Aytalik, D4
Aytalik detor yurishiga H5 yurilsa, yetor va ruh H6 ga keldi. Birinchidan bilamizki, chetdagi piyodalar bilan yurish bu xato. Ikkinchidan og'ir sipohlar chiqarishi mana bitta yurishdan keyin sifat ketyapti. Ota H6, farzand H5. Endi qoralardan o'ynasak, yetor G5, farzand H5. Farzan o'yinga kirdi va piyodaga hujum qilyapti. Qoralar bunga ahamiyat bermasdan ot F6 chiqib, farzanga va piyodaga ikki yoqlama zarba qilyapti. Farzan E5 shoh. Oqlar xursand. Piyodan yutdi va shoh berdi. Fil E7 ot C3 piyodani himoya qilyapti. Rokirovka ot F3 ot C6. Oqlar farzinni ko'p marotaba yurishdi. Farzin H5, farzin E5 va hozir yana chekinishga majbur. Va ushbu vaziyatda D5 yurishi. Oqlar piyoda xo'rlik qilib farzin tutilishi mumkinligini payqamayapti. E7 va ot H5. Ushbu yurishdan keyin farzin tutilib qoldi. Farzin qochadigan joylari yo'q. Farzin H3 yoki G4ga kelsa, C8dagi filimiz qarab turibdi. H4 yoki G5ga kelsa, fil E7dan qarab turibdi. Farzin F4ga ot F4, farzin E5ga ot E5. Mana og'ir sipohlarni chiqarish oqibati. To'g'ri do'stlar, og'ir sipohlarni chiqarish xavflidir. Lekin istisno holatlari ham mavjud. Aytalik, detski mod qo'ymoqchi bo'lsangiz, raqiblaringiz bizni darslarimizni ko'rmasa, mod qiling. Filtator, aytalik, ot C6, farzan F3 yoki farzan H5, raqib aytalik fil C5 chiqarib, hech narsani ko'rmayapti, biz esa farzan F7 to'g'ri yurishda mod qilamiz do'stlar. Mana chiroyli emasmi? O'zimizni professionallarni ichida Sattarov Bobur degan shaxmatchi mavjud va u istisno holatlarida farzinni ham chiqarib turadi. Titul 200 de musobaqalarda ham juda ko'p ko'rgan bo'lsanglar kerak. E4, E5, fil C4. Aytalik, ot C6 yurilsa, farzan F3. Odatda ushbu vaziyatlarda ot F6 yuriladi. Bobur esa ot E2 orqali D4ga otni qo'ymaydi. Lekin istisno holatlari ham mavjud. Aytalik, detski mod qo'ymoqchi bo'lsangiz, raqiblaringiz bizni darslarimizni ko'rmasa, mod qiling. D6. Yengil sipohimizni chiqarishimiz kerak. Ot C3, fil E6. Bunga e'tibor bermasdan shunchaki filni B3ga qochamiz. Qoralar esa A6 yuradi. Biz esa farzan G3. Nima yurish kelyapti? Albatta, fil H6 yurishi xavfli. Shoh H7, shoh H1, farzan D7. F4. Ushbu ochmasdan qochib, shohni olib qo'ydik. Endi esa F4 orqali o'yinga sipohlarimizni kirgizsak ham bo'ladi. Ot F4, fil B3 AB, ruh E8 ga ot D5. F6 dan hozir juda noqulay zarba kelyapti. Ot D5, ot D5, ot E5. Ushbu vaziyatda juda chiroyli variantlar mavjud. Ushbu variantlarda albatta topishingiz mumkin. Ot E5 katta xato va unga esa fil H6 juda chiroyli zarba, qurbonlik, piyoda bilan urilsa ikki yoqlama zarba bo'ladi. Ot F6 shoh, hattoki ruhga ham hujum, shoh qochganda esa farzin ketadi. Qoralar shoh bilan ursa ikki yurishda mod. Farzin H4 shoh, shoh G6 ga esa ot F4 chiroyligina mod. Bobur Sattarov
dostumuzda shunga o'xshagan partiyalari juda ko'p. Albatta Chess.com'da ko'rib chiqsanglar bo'ladi. İkinci dersimiz o'z nihoyasiga yetdi. Dersimiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va izohlarda qo'llab-quvvatlang.